Siz buni aniq bilmaysiz. Agar bilganingizda bu ishni aniq qilar edingiz. Nima uchun sovuq tushishi bilan, qor yog'ishi bilan ko'chada birorta ham yosh bolani, farzandlarni uchratmaymiz. Chunki ota-onalar qo'rqishadiki, sovuq tushishi bilan ularni ehtiyot qilishadi, ya'ni shamollab qolmasin deb uyda saqlashadi. Agar farzandingizni to'g'ri kiyintirib, chiniqtirishni bilsangiz, bu farzandingiz uchun koni foyda hisoblanadi. Birinchidan immun tizimi rivojlanadi. Bola har xil gripp va infeksion kasalliklar yuqtirish ehtimoli kamayadi, chunki organizm sovuqda chiniqadi. Ikkinchidan miya va ruhiyatni kuchaytiradi. Sovuq havo stressni kamaytiradi, diqqatni oshiradi va faol yurish ekrandan 10 barobar foydaliroq hisoblanadi. Uchinchisi, eng muhim bo'lgan qism ota-ona va bola o'rtasidagi munosabatni mustahkamlaydi. Farzandingiz bilan qorbo'ron o'ynash, sayr qilish, yurish, yugurish bolaga yangi xotiralarni va yangi xarakterni baxshida etadi. Shuning uchun farzandingiz bilan sovuqda sayr qilishni kanda qilmang. Sog' bo'ling.